Do'stlar, mana shu vaqt jarayonni boshladik. Nasib bo'lsa. Mana tepalarga klyonkalar urildi. Mana derazalarga yopishtirildi. Раствор uchmasligi uchun. Bitta ham yopishtiramiz, dekor plus rasvo bo'lmasligi uchun. Mana bu yerimizda oldin pechka bo'lgan, yopib ketamiz buni. Mana bu yerdan mana boshladik, nasib bo'lsa. Siyosatlarni har kuni ko'ryapsizlar. Aha. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va like tugmasi bo'lsa, fikringizni kutamiz. Mana jilkalar tashlangan, ko'rishlaringiz mumkin. Mana skochlandi. Udiradigan ekan, usta, udiradigan boya olib keling bilan. Tekshirib turib keling, bunga qarang. Taxtani qo'ysangiz bo'lmaydi taxtani. Uxlab qilaverish kerak yo'qda. Kerak bu yoqda. Bermasa qilmaydi. Bu zavod nasosini chiqarib tashlaydi. Do'stlar, boshladik. Mana 18 mingdan jilkaga kelishildi. Mana bu o'rta qatorga ham tortib yuborasizlar keyin jilka. Ey, tirza tomonga. Nima? Jilka bitta qolib, o'shani tortib yuboringlar bu. Bizni kuzatishda davom eting, biz boshladik. Ya tushir to'g'ri, nega.